بردم و بردم بلب استقام افغانستان، فتح و ظفر انقلاب سلام افغانستان، فتح و ظفر انقلاب سلام افغانستان. Aziz vatandaşlar ve radyo işteyken dostlar, assalomu alaykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Haberler barnamasida hoş geldinizler. Bugün yakshanba 1948 yıl Muharramul Haram ayının 26'sı ve 1905 yıl Saraton ayının 21'i ki beraber buladı 2026 yıl Julay ayının 12'sida. Bu yer Mazar-ı Sharif şehri Balx Milli Radyosu. Bu saat haberler men bilan İsa Xon Amiri. Bismillahirrahmanirrahim. Balx viloyatini savdo va sarmoyaguzorlik o'toq mas'ullari va Rossiya o'lkaning Tyuman viloyatini tijorat o'toq hay'ati O'zbekistonning tijorati ozod mintaqasida ko'rishgan va iqtisodiy hamkorliklar, tijoratni ravobatini taqviyati va Afg'oniston va Rossiyaning xususiy sektor o'rtasidagi yangi fursatlarni ijod etganida ta'kid etgan. Marosim boshlig'ida Balx savdo va sarmoyaguzori o'tog'ini Darul-Insho buyrug'i Asadullo Asadi bunga ham ta'kid qildiki, ushbu o'toq Afg'oniston va Rossiya tojirlari hamda sarmoyaguzorlari o'rtasida hamkorlikni yo'lga qo'yishiga tayyor va iqtisodiy aloqalarning rivojlantirish yo'lida yaqindan hamkorlik qiladi. Boshqa tomondan Rossiyaning Tyuman viloyatini savdo va sanoat o'toq muavini Tyuman viloyatining iqtisodiy imkoniyatlarini tanishtirib, Afg'onistonni tabiiy boyliklariga ega va sarmoyaguzorlik uchun imkoniyatlar mavjud bo'lgan davlat sifatida yod etib izofa etdilarki, Termiz ozod tijorati bozorida Tyuman savdo ofisining ochilishini xabar berganki, bundan maqsad mantiqa davlatlari, xosatan Afg'oniston bilan savdo aloqalarini osonlashtirish va iqtisodiy hamkorliklarni kengaytirishni bildirdi. Va hamda yaqin oyda Tyuman savdo uyining bir hay'ati Kobul va Mazar Sharifga borib, Afg'onistonning mas'ullari va xususiy sektor vakillari bilan sarmoyaguzorlik va hamkorlik fursatlarini barrasi etadi degan. Ushbu o'tirishda Rossiya hay'ati Tyuman viloyatining iqtisodiy zarfiyatlarini ham tanishtirdi. Ularning aytishicha, ushbu viloyat Rossiyaning muhim sanoat va tavlid markazlaridan biri bo'lib, neft va gaz, tabiiy sanoat, ziroat, soxtamoniy modellar va motor purzajotini ishlab chiqarishi yuqori imkoniyatlariga ega degan. Hamchinon Balx savdo va sarmoyaguzorlik o'tog'ining hay'at mudirasining uzvi Azizullo Amin Afg'oniston va Rossiya o'rtasida neft va gazni istikhroj va texnologiyaning intiqoli, sanoat korxonalarini qurishi va mushtarak sarmoyaguzorlik projelarini amalga oshirishining zarurligida ta'kid qildi. Ular Afg'onistonning neft va gaz sohasida katta zarfiyatlari borligini, yurtning xususiy sektori rus shirkatlari bilan hamkorlik qilishiga tayyorligi va Balx savdo sarmoyaguzorlik o'tog'ini mushtarak sarmoyaguzorlarning himoya etganidan ishontirgan. Marosim oxirida Balx savdo va sarmoyaguzorlik o'tog'ini mas'ullari Rossiya Tyuman viloyatining hay'atini oyindadagi Afg'oniston safarlarida Balx viloyatida ham kelib, bu yerdagi tojirlar, san'atkorlar va mas'ullar bilan mushtarak o'tirishda da'vat qildilar. Rossiya hay'ati ham ushbu da'vatni xush qabul qildi va oyindada ham tijorat hay'atlarini tabodili, doimiy aloqalarning davom ettirishi va Afg'oniston va Rossiya xususiy sektorlari o'rtasida iqtisodning hamkorligini ko'paytirganida ta'kid qildi. Va boshqa xabar buki, Mavlono Jaloliddin Muhammad Balxiy oti bilan o'tkazilgan 3-milliy baynalmilaliy ko'rgazma san'at haftasi munosabati bilan Mazar-ı Sharif shahrida ma'lum mas'ullarning ishtirokida Balx viloyat maqomining o'rinbosari tomonidan rasmiy ochildi. 3 kun davom etayotgan bu ko'rgazmaga o'nlab dohili shirkatlar ishtirok etib, dohili tavlidotni himoyati, sodirotni rivojlantirishi, sarmoyaguzorlikni jalb qilishi va tijorat hamkorliklarni ko'paytirgan maqsadida mamlakatning eng yangi san'ati va dastovatlari ko'rsatildi. Balx viloyatining sanoat va tijorat buyrug'i Imomiddin Sanoizoda aytishicha, bunday ko'rgazmalar dohili tavlidotni tanishtirishi, sarmoyaguzorlikni jalb qilishi va sodirot bozorlarini ko'paytirishi uchun yaxshi fursat deb izofa etdilarki, sanoat va tijorat riyosati tavlid rushdi va iqtisodiy faoliyatlarni rivojlantirishi uchun himoya etadi degan. ولایت بلخ به عنوان دروازه اقتصادی شمال افغانستان از گذشته تا امروز جایگاه مهمی در تجارت، صنعت و سرمایه‌گذاری داشته است. Balx viloyat maqomining o'rinbosari Mavloviy Nurulhodiy Abu Idris aytdilarki, Islomiy milliyga dohili sarmoyaguzorlar va tavlidchilarni himoya etadi deb izofa etganki, bunday ko'rgazmalarni iqtisodni mustahkamlashi, ish fursatlarini farahm etgani va mamlakatni o'z-o'ziga yetkazish yo'lida muhim qadam degan. علاقه ندارد که تجاره ما و شما تجاره افغانستان و هر مشکلی که بودن در پایین ملت خود بودن منطقه را ضعیف و ایران نکردن.
Najmuddin Sidiqiy tojirlardan biri ushbu ko'rgazmani mahsullarni tanishtirishi, yangi bozorlarni topishi va mushtarilar hamda sarmoyaguzorlar bilan irtibotni barqaror etganida yaxshi deb, bunday barnomalar agar davomli o'tkazilsa, doxili tavlidotda sotish zaminasi va tijoratni rivojlantirishiga katta hissa qo'shadi degan. دستاوردهای صنعتکاران ولایت بلخ در این هفته معرفی می‌گردد و زمینه برای توسعه سرمایه‌گذاری، اشتغال زایی، رشد تولیدات داخلی و گسترش تولیدات داخلی و گسترش همکاری‌های اقتصادی فراهم می‌گردد. Bu arada Mavlono Jaloliddin Muhammad Balxiy baynalmilaliy ko'rgazmani barguzor etganidan Masih Muhammadiy aytishicha, ushbu ko'rgazma 170 g'urfada san'atkorlar va tojirlar ishtirokida 3 kun davom etadi. Ishtirokchilar o'zlarining mahsullari, tavlidlari va dastavardlarini muxtalif baxshlarda ko'rsatadi degan. Va oxirinchi xabar buki, Balx viloyatining umumiy ubur murur mudiriyatidan tashkil topgan hay'at Mazor Sharif shahrining muxtalif sohalarida daraxtlarni tartibga solish, isloh qilish va shoxalarini kesish ishlarini boshladi. Balx viloyatining Amniya qo'mondonligi Mazor Sharif shahrining muxtalif sohalarida daraxtlarni isloh qilish, tartibga solish va shoxalarini kesish ishlarini boshlandi. Ushbu ish shaharning ba'zi joylarida daraxt shoxalari haddan ortiq o'sgani sababli haydovchilarning trafik belgilari, yo'l ko'rsatkich tablolari, trafik chiroqlari va boshqa shahar ta'sisotini ko'rishiga xilol bergani uchun amalga oshirilgan. Shu maqsadda hay'at muxtalif sohalarni ko'rib, shoxalarini kesib va isloh qilgan to shaharvanlar uchun yaxshi xizmat aro bo'lsa. Mas'ullarning aytishicha, ushbu barnoma faqat shaharning sarsabz fazolarini ko'p etgani uchun emas, balki yo'llarni nazmni ta'min etish, trafik hodisalarining oldini olish va trafik qonunlarini osonroq tatbiq etish uchun muhim iqdomlardan biri hisoblanadi. Daraxt shoxalari isloh qilingandan so'ng haydovchilar trafik belgilarini vaqtida ko'rib, ularda suhulat ijod bo'ladi ki, shu bilan birga piyoda yurishlar uchun ham yo'llarda nazm keladi degan. Hay'at mas'ullari ushbu ishlar kelayotgan kunlarda ham davomi bor deb, daraxt shoxalari trafik belgilarini yopib qo'ygan, haydovchilarning ko'rishini kamaytgani barrasi va isloh bo'ladi degan. Ushbu soat yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Har birlaringizni aloy mutolaaga topshiraman. Yana ko'rishguncha xayr, sog', amon qolinglar. بردم و بردم بلب استقام افغانستان فتح و ظفر انقلاب سلام افغانستان فتح و ظفر انقلاب سلام افغانستان